Анда 5 жыл убактым жаткан, мен эшигим азыр 250 куб бар. Мына сиздикини оңдосо болот. Эптеп оңдош 5ке 5. керек. Оңдош керек. Ошондой кылыш керек. Эң жакшы вариант. Ал эми мен эми Нече драгона түп эгилген? Ha, Нече түп эгилген? 250 түп. 250 tup bo'lsa, 250 tup orasiga ekasida 250 tasiga Ulay. draganada ulaysiz. Zo'r bo'ladi, xudo xohlasa. Zo'r bo'ladi. Ал эми ошол сортту сиз качан кайдан таап бересиң бизге? Uni kuzda telefonda chalasiz. Ha? Menda bo'lsa, kimda borligini bilib beraman. Эч болсо бир 50 түп болсо эми улай эгейин быйыл күздө ошо арасына. Эч болбосо. Agar hech bo'lmasa, agar cho'ntagingiz chataqroq bo'lsa, kuzda orasiga qora gilos ham ekib qo'yavering. Vishna. Kimlab qo'yasiz. Berigidan shox olib o'zingizdan chiqadida. Agar cho'ntak неважно bo'lsa. Жал азыр драгона жолту канчадан? Мындан уламайынча боюп деп атасың го. Yo'q, o'shani ekib qo'ysa, keyin ulab qo'yaveradi. Мындан апарып улап коет деп. Сары кокон гиластан улап бересиз жанагыларга, шагынага, мага дагы чачында.